O'zimdan katta odamga salom bersam, alik olmaydi yoki minsmaygina qo'lini uzatadi. Savolim shuki, o'sha odamga salom bermasligim mumkinmi? Bu yerda salom berish bobida aytadigan bo'lsak, mo'min musulmon odam holatdan kelib chiqib, o'zi tanigan u tanimagan kishiga yo'liqqanda salom berishi odob hisoblanadi, sunnat hisoblanadi. Sahobai kiromlar rivoyat qilib aytadilarki, biz doimiy ravishda payg'ambar alayhisolatu vassalom bilan yo'liqqanda avval salom berishga harakat qilar edik-u, lekin u zot bizdan avval salom berib ulgurar edilar deganlar. Ana shu ma'noda bo'lishi kerak. Ana endi salom berish sunnat bo'lsa, alik olish vojib bo'ladi. Siz bir kishiga salom berdingizmi? Islom odobini ado qildingizmi? Musulmonlik haqqini bo'yningizdagi zimmasini tushirdingizmi? Siz shunga savob olasiz. Salomingizga alik olgan kishi odob yuzasidan, sunnat yuzasidan, shariat yuzasidan o'ziga tushgan mas'uliyatni ado etgan bo'ladi. Chunki birovga salom berilsa, alik olish vojib. Endi shu ishni qilmasa, beodoblik qilgan bo'ladi, madaniyatsizlik qilgan bo'ladi, vojib narsani tark qilgan bo'ladi. Demak, gunohi o'zi bilan bo'ladi. Siz esa undan achchiqlanmasligingiz kerak, undan o'ksimasligingiz kerak. Salom bermay qo'ysam bo'ladimikin degan xayolga bormaslik kerak, balki salomni beraverish kerak, unga savob olinadi. Alik olinmasa, demak, haligi odam o'zi gunohkor bo'ladi, siz savobga qolasiz. Shuning uchun bu odobga amal qilib borish tavsiya qilamiz. Unaqa ba'zi bir odamlar, demak, alik olmasalar, ehtimol eshitmaganlaridan bo'lishi mumkin yoki beparvo bo'lganliklaridan bo'lishi mumkin, uzr istash kerak. Ba'zi bir odamlar qasddan qilayotgan bo'lsa, demak, gunohi o'zi bilan bo'ladi. Alloh taolo o'zi saqlasin.